Salondan yangi treker olib chiqilganda Night paket ichiga nima kirsa, bu trekerimizga ham xuddi shu narsalarni qilib berganmiz. Oldin bilemi, mo'ylu, ablisovka nomer pastga tushadigan Black Piano variant taqilgan. Chetidagi, oldidagi duxovlarini ham pavorotnik, ham duxov vazifasini bajaradigan qilib berganmiz. Yonidagi oynan cheti nikkillarini qoraytirib berganmiz. Tomidagi dugalarini yechib Black Piano qilib, Black Piano parok ustunovka qilingan brizgavik loy otib tashlamaslik uchun yon qismiga i orqa qismida yarim dorisi bor yozig'i qilingan. Trekker ikkili o'zi turbina motor, avtomobilni turbina motori qizdirmasdan haydash sal zarari bor avtomobilga. Shu sababdan o'zini shtatniy pultlariga avtozapusk qilib berganmiz. 1 2 3 supplement knopkasi 3 marta bosiladi. Avtomobil zavod bo'ladi. Mashinamiz zavod bo'ldi. 10 daqiqaning ichida o'zi avtomatik o'chadi. O'zini pultini rastayanasi qancha masofadan olsa, xuddi shu rastayanada ishlayveradi bu. 60-70 metrlik taxminan ochib joy bo'lsa 100 metrgacha oladi. Kerak emas bo'lsa, novoda ketmaydigan bo'lib qolinsa, supplement knopkasi 2 marta bosadi, mashinamiz o'chadi. Buni bittadan noqulay tarafi, shtatniy pultini bittasi ichida turish kerak har doim. Sababi start-stop o'zini pultini ko'rmasa zavod bo'lmaydi. Kimga shu xizmatlar kerak bo'lsa, avtokonfortga murojaat qilib ko'rasiz.